Qiladi. Salom, hurmatli ko'ruvchilar. Umid etaman, sog'lik aronlikda yashab turolmasangizlar. Albatta, shomlaringiz ham xayrli bo'lsin. Bizlar bugun Taka Turkman qaryasida xabar topdikki, Balx viloyatining Balx ulusvonlig'iga tegishli. Bu ham shul Taka Turkman bozorining, ya'ni Taka Turkman qaryasining bozori ekan. Bizlar ko'raylik mayda-mayda shul shomliqda ko'rardik shu yerda agarda biron musohiba berajak do'stlarimiz ham bor bo'lsa, hatman bulardan ham musohiba olib kechasiz. Kameraman davom siz ham yaqinroq kelvering. Tashakkur bulardan ham Safiyullo davomimizdan bizlarga hamkorlik etib o'ting. Shaharning do'konlari shaklida bu yerda bir do'kon ekan bular. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Adingiz nima? Adım Devlet Murat. Davlat Murod aka, bu yeri Taka Turkmanning qishlog'ini, Ha, o qishda Teke Türkmen'in qishloq ushtay. Maşallah qishloq desak ham do'konlarni baqsak, bozor yana Ha, o bir näme da bu ýere bir atrapdan gelýärler, tar tarapdan işte bir kimnin namaz gelýärler, bir bazar şekilli. Maşallah. Bazar narxyna berýärler. Ko'p o'ng'ad ekan. Ha, o ana şunýalar merdim käri jira alýar. Ana şunýa gepdi anam. Salomat do'stlar, siz ko'rib o'ting. Bularga ham aytacak diyecek so'zlaringiz bo'lsa, salomlaringiz bo'lsa. Sag bolsun hemme dostlarymyz biziň. Salomat Ağırmasın. Minnatdor Akşam qalacakam men ular. Akşam teşekkür. Salomat inshaalloh bir arqayinlarga kelarsiz. Do'stlar, albatta tashakkur bulardan ham borib gurlab kecharsizki, bu bozorda mashalloh bu yerda bor ekanki, Turkish Pishan. Turkish Pishan yo'q, bunga ham mayli bor nasib bilan bizlar, ya'niki shayot ham nasib bo'lsalar, shu bozor ekan degan do'stlar, ko'proqqa bir mobil furushliklari hatman. Albatta chini furushlik yo'q, bunga ham bormas. Keyin yana ham shu meva furushligi bor shu yerdan bizdanki shu bir yemaklik zotlari bizlar hamisha shular tavsiya etamiz. Assalomu alaykum davonim. Dayom. Sog'lik aronlikmi? Salomat bo'ling. Adingiz nima? Bizning adimiz Abdulvahid. Abdulvahid aka, bizlar Shamara keldik. Jayamdan bo'lib sizga mehmon bo'lsak. Salomat bo'ling. Xush kelibsizlar bizlarga. Salomat bo'ling. Jangiz qalay. Xo'sh, nima deb, ya nima do'ldirarsan? Inshaalloh. Nima do'koningiz bor bu yerda? Do'konimiz bor, ha. Do'kon maşallah supermarket desak ham bo'ladi. Nima? Mol yara. Hamma zat bor dashtda. Ijozangiz bo'lsa shu kulani mana bir kallani giyib ko'rsin. Turkman qiladi. Do'stlar, inshaalloh ovadan ko'rinan bo'lsam, Turkman kula Taka Turkman qishlog'ida giyib o'tiz. Nimalar masalan, nahil furushatlaringiz, nerdan bu zotlarni getiriyorsunuz? Mazardan olib kelyapti bu zotlarning hammasini. Mazardan olib kelyapsiz, so'ng hamda bu yerda savdongiz nahil? Savdolar ham yaxshi. Muncha bo'lsa bo'lyapti. Ko'p qo'vi. Shu kulani inshaalloh ayab saqlang degan turkmanlarning bir farhangi. Ko'p degandim, o'zim yana javonlar shu kulani giyib xarid furushlik edib o'tinglar, bizlar ko'p degandik. Salomat bo'ling. Do'stlar, inshaalloh sizni ham Sadoy Shimron tariqdan ko'ringlar, salomlaringiz bo'lsa aytib ketsangiz. Hammaga xush keldingiz aka. Bir tarafdan agar bizdan biron xizmat bo'lsa, inshaalloh anjom berar. Salomat. Tashakkurlar. Ana ham sayamdan shu marzdan bu tarafa ham o'tarsiz. Albatta do'stlar, assalomu alaykum. Ayolsiz, sog'lik aramlikmi? Adingiz nima? Abdulmajid. Abdulmajid aka, nahil do'koning? Shukr alhamdulillah, xo'roka furushlik. Xo'roka furushlik do'kon, savdolar nahil? Shukr go'yin. Kar inshaalloh go'g'itchu. Shukr alhamdulillah go'yin. Sizdan ham minnatdor. Do'stlar, aytacak so'zlaringiz bo'lsa-ki, inshaalloh ko'rarlar sizlar. Shu atrofning javonlari ham shu uzoqlarda bo'lsa, ular ham sizlarni ko'rib kechar. Nerede olsa canlar sağ olsun. Allah'dan can sağlık isteyen. Aytcha kurum. Mana shu da xush kelibsiniz bizning qishlog'imizga. Salomat bo'ling. Tashakkurlar. Inshaalloh hamisha shu raqam kelmak muyassar etsin bizlarga. Va can sağlık tilayman. Xo'p, albatta mana maşallah chag'ajiqlar ham bor bu bozorda bugun oqshomki shomliqda bizlar qaror topdik. Xo'p do'stlar, ko'p bizlar ham bugun oqshom buysan yoz degan yoz shu turkman qavmlarimiz bilan shu yerlarda turkman qavmlarimizning ham seslarini chiqarmoq uchun bizlar bugun Taka Turkman qaryasina Balx ulusvonlig'iga yetib keldik. Inshaalloh har joyda ham do'stlar sizlarning ham shu shaklda aytib deyjak so'zlaringiz bo'lsa, Sadoy Shibirg'aning rasmiy WhatsApp nomerasi shu yerda yozilar. Bizlarga payomlar qo'yinglar, bizlar sizlarning xizmatlaringizda. Bu ham Taka Turkman bozori hatman. Shu yerda do'stlar shu bir chiniy furushlik bor ekan, shunga ham bir borani inshaalloh. Bular hem lavhasini alıp geçen hemkarım. Minnettar sizden hem. Oy maşallah. Kettekan devkan namazı okuyor ekenler bular. Assalamu aleyküm. Sağlık aramlık mı? Dayamlı. Selamun aleyküm. Dayamlı. Adyňyzy bir aýdyp geçjek men geçirersiňiz şu waka elimde. Ha, Hafizullah bolýan. Hafizlara nahil kar varlar nahil. Kar şükür da mana şalap güzel bolýar da. Köp oňat aysanız bu malları nereden getiriyorsunuz? Qaysi şäherlerden ve nahil hem de dostların gelip alışı ve satışlarınız nahil. Satışlar mana Afganistan'ın hali Mazar Şerif'ten getiriyor. Mallar ama Çin kuruş diyelim başka ne diyelim. Maşallah. Yani dükkanınızdan inşallah biran kar garibi boluyordur. Elhamdülillah täze başladım bir ay alyp bolýan. Hemişe muvaffak olsun, dükkanınız dolup dursun. Ve dostlar hem sizi saray şirvan tarixden görüyorlar. Onlara hem aytacak diyecek sözleriniz ya salamlarınız olsun. Canlar sağ olsun. Hem vatanlar selamun aleyküm. Salam. Bolsalar bolýar. Türkmen gepmesek bolýan bu. Bolar. İnşallah bizler bugün akşam mehman alırsınız. İnşallah mehman bolsaňyz. Selamat olun. Sağ olun. Teşekkürler. Hem Türkiye geplecek dostumuz nam oldu. Bizler hem şu yerde bernamamıza hatıma veriyoruz. İnşallah her türlü şu şekilde bernamalar inşallah sizlerin hizmetlerinizde. Yani unutmayınlar dostlar. Şu kişi bilen sağ ve aman yaşarlar. Xudo yorlaringiz.